Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugungi sozandalar ansambli fanidan sizlar bilan masofaviy onlayn tarzidagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi sizlar bilan o'rganadigan kuyimiz sog'inch kuyi deb ataladi. Raqojon Ahmedov musiqasi, ya'ni bastakorlik ijodidan namuna sifatida sizlarga bugun mana shu kuyni jonli tarzda ijro qilib beraman. O'ylaymanki, sizlar uyda bu kuyni mustaqil ravishda o'zlashtirib olasizlar degan umiddaman. Bu kuyni, demak, yozuvlari qo'llaringizda mavjud, demak, mustaqil ravishda o'rganasizlar. Marhamat. Asarda belgilangan qochirilmalar dinamikalariga e'tibor bergan holda mustaqil tarzda o'zlashtirib, menga keyin yana onlayn tarzda qanday ijro qilayotganlaringiz haqida ma'lumot berishlaringizni so'rab qolaman.